Mashariyev o'tib ketdi. Odil Ahmedovga qoldirdi. Ahmedovning zarbasi jonli to'rda o'tdi. Qatarga golni bekor eslamadim. O'sha jamlikning bir ko'rinishi. Ha, bu yerda pozitsiyalarga bir narsani aytib o'tgan bo'lardim. Terma jamoamiz yana gol urishiga men shubha qilmagandim. Ammo bitta qo'pol xato natijasida ochkoni qo'ldan boy berishimiz bu boshqa masala. Natijasi ham anchagina muhim bo'ldi. Qolar Eldor o'ng tomonda. Aliboyev sekinlashdi, atrofga qarab oldi. Bu yerda yordamga yetib kelyapti Aliboyev. Yo'nalish ochib oldi. O'yindan tashqari holat yo'q. Yo'q. Ur, ur. Bo'ldi bu nuqta endi. Bo'lakan u mana. Ajoyib xat.